Assalomu alaykum. Mehnatsevarlik bizning xalqimizga xos bo'lgan fazilat. Insonlar mehnatga ko'nikma hosil qilib, shunday tarbiyalanar ekanlar, ulardan albatta fermerlar, tadbirkorlar, biznesga ishtiyoqmandlar chiqishi aniq. Qolaversa, barcha innovatsion g'oyalarning asosida ham mehnat yotadiki, bu g'oyalarni amalga oshirish uchun mehnatkash, kuch, ishchilar qo'li, xodimlar zarur. Bugungi qahramonimiz Toshkent viloyati Qibray tumani O'nqo'rg'on qishlog'ida istiqomat qiluvchi 39 yoshli tadbirkor Elmurod Tursunov. Shu uyimizda kichkinagina issiqxonamiz bor edi. Shu yerga pomidor, bodring ekib, shu yerdan qiziqish boshlanib, bozorlarga olib chiqib o'zimiz sotib, shuni kengaytirish ishlari bilan shug'ullanib, shu ota-onamning duosini olib, uyda shu kichik xo'jalik do'kon ochganman. Keyin shu xalqimizga teplitsalarni ishi bilan ishlaganimiz uchun fermerlarga, issiqxona egalariga plyonkalarini yama berish ishini qo'yganmiz. Shuna qilib sekin-sekin chiqib kelganmiz. Hammasi mehnat, ota-onaning duosi, halol ishlash, tadbirkorlikdan hech yomon bo'lganimiz yo'q. Keyin shu menga boshidan yaxshi odamlar, yaxshi ustozlar uchradi. 1998-yil Selxoz Agrar institutida o'qib yurgan paytlarimda shu dehqonchilik qilib uyda pishgan mahsulotlarimni olib chiqib sotib, yana harakat qilib boshqa teplitsalarda issiqxonalardan pomidor, bodringlarni olib sotishlarni yo'lga qo'yish plan qildim, rejalashtirdim-da, qotib teplitsalarga borib shu pomidor, bodring olib sotishlarni boshladim. Shutda hozir men ustozni gapiraman. Husanov Ziyodullaki degan inson 2 gektar teplitsalari bor edi. Shu odam meni shu ustozdek baribir, meni harakatimni ko'rganmilar, o'zlariga shogird qilib olib, shu 2 gektar teplitsadan meni ishga brigadir boshqaruvchi qilib olib, shu yerdan ish boshlab, shu odam meni katta ko'chaga, katta muomalaga, katta hayotga qo'yib mana shu darajaga olib chiqdi. Yetib o'tishim shart deb bildim bu ishni. Har biriga ahamiyat berib, mayda detallargacha ahamiyat berib o'rgatganlar. Men juda ham xursandman, shunday odam uchrab menga shu qotdi hozirgi darajangga kelishimga ustozlarim sabab. Uzr ukajon, sizni bezovta qilib qo'ydim. Ozgina vaqtingizni olaman, maylimi? Hechqisi yo'q, keling. Keldim aka. Men sizni sobiq o'quvchingiz Elmurodjonning onalari bo'laman. Tursun Aliyevni. Ha, tanidim. Yaxshimisizlar? Uychilar tinchmi? Akam yaxshimilar? Ha, sizlarni oilangizni butun O'nqo'rg'on yaxshi biladi. Asli o'zi shahardan ko'chib kelgansizlar-a? Ha. Qaynatamning otalari asli sebzoli bo'lishgan. Biz yashab turgan joylar avval dala hovlilar bo'lgan ekan. Keyin ular shu yerlardan xorijga qilib ko'chib kelishgan. Bu dargohda qanchadan qancha yaxshi insonlar yashab o'tishdi. Juda ham qutlug' dargoh. Ha, eshitganman. Sizlarning oilangizga bir 8 kelin tushgan-u. Adashmasam siz kenjasi bo'lsangiz kerak. Ha. Topdingiz. Yaxshi tanirgansiz-u, ha? Bilamiz. Ha, mana shu dargohda hozir biz yashab, shu uyni chirog'ini yoqib, darvozasini ochib o'tiribmiz-da. Bu juda ham tabarruy xonadon. Qanchadan qancha yaxshi insonlar umr guzaronlik qilishgan, mehnatlar singan, hayotlari o'tgan xonadon. Juda yaxshida. Sizning xonadoningizdan hamma rozi, hamma xursand. Ha, aytgancha, Elmurod nima ishlar qilyapti? Adashmasam Agrar universitetini tamomlagan degandi-yu. Ha. Institutni tugatdi. Ishlayaptimi? Yoki bo'lmasa hali ham qo'yxonayu molxonadan bo'shamayaptimi ekan? Ey ukajon. Aynan mana shu masala bo'yicha sizning oldingizga maslahatga keldim-da. Bilasiz, akangizning vaqtlari yo'q. Ular haydovchilar. Rahbarlari qachon ruxsat bersalar, shundagina uyga qaytadilar. Ularni uyga juda kech kelishlariga ham ko'nikib ketganmiz. Shuning uchun avvalo akangizning oldida o'tib, ularning ruxsatlarini olib, sizning oldingizga maslahatga keldim, dekajon. Juda ham yaxshida.
Ma'qul. Xo'p. Qanday maslahatli gap ekan? Ko'rib turibmiz, bir sohani boshlab, yana keyingilarini rivojlantirib borgansiz. Bunga ehtiyoj, bunga talab yoki bunga taklif o'zingizdan chiqadimi yoki atrofdagilardanmi yoki oilangizdanmi? Bunga taklif ehtiyojlarini biz birinchi o'rinda mahallalarni o'rganamiz, fermerlarni o'rganamiz, oilam bilan, ota-onam bilan maslahatlashib, shu ishni kichiginasidan boshlab, keyin kattalashtirishga harakat qilamiz. Bir xil shu katta tadbirkorlikda birdaniga kattasiga ursangiz, o'zingizni qiynab qo'yishingiz mumkin. Biz har bir ishni kichik-kichigidan boshlaymiz. Mana shu teplitsalarni ham kichik joydan sinab, keyin kattasiga o'tamiz. Shu takliflar xalqdan chiqyapti, shu xalqning ehtiyojiga qarab, o'zimizni kuchimiz yetadigan ishlarga qarab, ustozlarimiz bilan kelishib ishlayapmiz. Ko'rsatuvimiz maqsadi sizga ayon. Biz fermerlikni, tadbirkorlikni orzu qilayotgan insonlarga bugun faoliyat yuritayotgan, ozmi ko'pmi qiyinchiliklarni yengib o'tib, muvaffaqiyatlarga erishayotgan tadbirkorlar misolida biznes saboq beramiz. Aynan bugungi qahramonimizni qo'llab-quvvatlagan, uniga to'g'ri yo'l ko'rsatgan va har bir qiyinchiligida madadkor bo'lganlar bu albatta ularning oilasi. Ko'p holatlarda oiladagilarning ishonchsizligi sabab ham insonlar biznesni ochishga jur'at qila olmaydilar. Bugun ana shunday xayoldagilarga bir misol tarzida hikoyalar boshlaymiz. Bu xonadonga kelin bo'lib tushganimda bu agrotlar juda ham katta edi. Bu yerda 2 sotuvli teplitsa o'zi bor edi. Issiqxona o'zi. Shu bolalarimiz bilan shu yerda pomidor, bodring, gullar yetkazib, xalqimizga sotardi o'zi. Bolalarni komolga yetkazib, hozir nabiralarim, qizlarim orqasida shu gullarni o'stiryapmiz. Endi bu issiqxonalarni balalarga kengaytirdi o'zi. Endi o'g'lim o'zi boshlanishi shu issiqxonadan bo'lgan. Issiqxonadan boshlangan mashhurlik 2 sotuvli limonzorlarimiz bor edi. Pomidor, bodring ekardim orasiga, zelenli ekardim. Redeskala ekardim, bir qari joyni hech bo'sh qo'ymasdim. Endi o'zim qiziqqanimdan, xo'jayinim meni qo'llab-quvvatlaganlaridan, bolalarim ham shunga ishqiboz bo'ldi. Qarang, Mansur opa, o'zi hamma tadbirkorlikni asosida mehnat yotadi. Dangasa odam tadbirkor, fermer bo'la olmaydi, to'g'rimi? To'g'ri. Mehnat qilish kerak, mehnatda orqasida rohat ko'radi. Endi payg'ambar o'zi hadislarda ham aytganki, mehnat qilsangiz kam bo'lmaysiz. Bolalarimga shu hadisga rioya qildirib, ularni har kun ertalab vaqtli turdirib, shu gullarga qaranglar. Bitta gul bilan ham chegaralanmasdan, mana hozir gul boqib qo'yib, biz anatta tovug'im bor, qo'yim bor, oldingi paytda sigirlarim bo'lardi. Kelinim institutni bitirgan, mol ko'rmagan kelinim olib sigir sog'ishlarni o'rgatdim, qatiq o'tishlarni o'rgatdi, mana hammasini qilib o'zingizni o'zingizga qo'llab-quvvatlab, bolalaringizga yo'l-yo'riq ko'rsatib, mana hozirgi paytda Elmurod o'g'lim kattakon tadbirkor bo'lib ketdi. O'sha meni maslahatlarim mana chiroyli. Keling, mana gulzorlarimizni ko'raylik. Qaysi birini birinchi ko'ramiz? Bu gulzoringiz qishki, yoqimli ekan. Endi kichkina bu teplitsalarimiz ixcham bo'lib ketgandan keyin, hali issiqxonalarimizda men gulsiz tura olmayman. Farzandlarim ham o'rganga bitta kichkinagina qilib, menga o'yinni o'rniga shu issiqxonani qilib bergin dedim. Bitta mana banalli ehtiyoz o'z-o'ziga yeyishga chiqadi. Qishda anatga garimdori ekib qo'yganman, 2 tub balg'arisga, 2 tub baqlajonli ekib qo'yaman, o'z-o'zidan chiqadi gullar, rayhonlar. Inson gulni sevsa, bahri dili ochiladi. Albatta, kayfiyat ko'tariladi. Qishda bu yoqlarda qor bo'lganda betga kirib o'tirsangiz, mazza qilasiz. Gullar ochiladi. Qishda ham bundan ham chiroyli bo'ladi. Hozir bahorda ancha gullarim qo'llarga olib chiqdi o'zi. Bundan ham chiroyli gullar bo'ladi. Shu bir ish boshlaganingizda siz atrofingizdagilar sizga ishonib, siz bilan barobar sizning g'oyalaringizga endi sizning o'zingiz fikringiz o'zingiz bilasiz shu ishni agar kuchingiz yetib qilsangiz kelajakda qanaqa bo'lishing. Men eng katta qo'rqadigan narsam hozir aytganingizdek bu yonimda atrofimdagilar menga ishonib ergashib shu to'r yo'lda ketayotganimizni bilib ishlab ketishsa har doim ishim oldiga bosgan, ishim shu 1-2 yilda o'zining samarasini bergan. Faqat ishonch
odamlarning ishonchi, xalqimizning ishonchini ishonishida men ana yashayman. Ishonib, ishonishsa ish bo'laveradi. Yodingizda qolgan eng katta qiyinchiligini aytmadingiz. Eng katta qiyinchiligi har bir ishda bar boshi bo'lar ekan. Shu uyda xo'jalik qurilish do'konlarini ochib, sekin-sekin tashqariga chiqishga bir do'kon olib, pastda o'sha mahallamizni guzaridan bir do'kon tashlandiq do'konni olib, o'sha sex qilamiz, ishlab chiqarishlar qilamiz, do'konlar qilamiz deb olib, shu yerda ish boshqaramiz deb ish boshlaganimizda ko'p mahalladoshlardan qarshiliklar bo'lgan. Qiyinchiliklar bo'lgan shu darajada. Ham u paytlarda tadbirkorlik juda ham kuchli emas edi. Mana hozir qanaqa imkoniyatlar berildi, juda havas qilib kelyapti. Shu qiyinchiliklarda qo'ni-qo'shnilarni ham roziligini olish, ularga tushuntirishlardan charchamasdan shu paytlarda qiyinchiliklarni ko'rganman. Palitining pulini ishlab chiqarishdi, bu zaharli, noqonuniy deb ham ko'p tanbehlar eshitganman. Lekin sabr bilan, onamning duosi bilan tushuntirib, hammasiga tushuntirishib, mana shu darajalarga keldik. Shu qiyinchiligi bo'lgan boshida. Nega o'zing kelavermading? Onangni ora qilsan. O'zim ish bilan band edim. Buyurtmalarim bor edi. Nima ishlar bilan bandsan? Bilasiz, qishlog'imizda hammaning uyida issiqxonasi bor. Endi issiqxona issiqxonada. Agar issiq bo'lmasa, qishda meva sabzavotlarni yetishtirishni umuman iloji yo'q. Shuning uchun deyarli hammaga ana shu issiqxonani yopadigan yelim yopqichlar kerak bo'ladi. Klyonkadan. Ha, klyonkadan. Biz avvaliga ana shu yelim yopqichlarni o'lchamini olib, hammani o'ziga moslab, ya'ni issiqxonasining hajmida ishlab chiqardik. Deyarli bir yilcha mana shu ish bilan shug'ullandik. Keyinchalik mana shu klyonkalarni o'zimiz ishlab chiqarish rejasini tuzdik. Bilasizmi? Buning uchun ketadigan xomashyo bilan dastgohlarni uyga olib kelib o'rnatib ham qo'ydik. Lekin bilasiz, bu uskunalar hammasi elektr tokida ishlaydi. Qishlog'imizda svet tez-tez o'chib turadi. Buning ustiga qo'shnilar azgina e'tiroz bildirishyapti-da. Ochig'ini ayt. Bordi-yu, niyatlaring amalga oshsa, kelgusida rejalar qanaqa bo'ladi? Ha, rejalar mana shu qishloqdagilarga yordam berish, ish bilan ta'minlash, obodonlashtirish, xalqqa xizmat. Qo'lni tashlab bo'lmasa. Maktabda o'qiyotgan o'quvchilarning ichida ham ko'pinchaligi sen kim bo'lasan deydigan so'rovlar o'tkazilganda katta bo'lsam fermer bo'laman, tadbirkor bo'laman, mana qanaqa quraman deydigan niyat qilgan o'quvchilarimiz ham ko'p. Ancha yetarli. Qizlarning ichida ham, bolalarning ichida ham bor. Elmurodni men ko'pincha o'quvchilarga hali ham misol qilib aytaman uni. Maktabda o'qiyotganda ham o'sha kichkina paytida ham juda nima deydi? O'ziga talabchang bola edi, o'quvchi edi. Har bir ishga juda mas'uliyat bilan yondashgan. O'qish bitirgandan keyin shu yigitni juda halolligiga, lekin juda ham har bir ishni aniq haligi hisob raqamlarini aniq olib borishga qoyil qolganman. Mana hozir ancha elga tanilgan, elga ko'magi tegayotgan ko'p insonlar mana uni qo'lida ish bilan ta'minlandi, ayniqsa o'zimizni yoshlar. Elmurod desa hozir hamma tumanimizda ham, viloyatda ham tanilli bir tadbirkorga aylandi. Juda ham o'zi halol yigit. Juda ham undan yana o'zi aytadiki, men bekor tura olmayman. Bekor tura olmayman. Shu bekor bo'lsam bir narsani yo'qotib qo'ygandek bo'laman deb doim izlanishdi, izlanishdi. Mana siz tajribangizda solishtirish imkoniyati bor-da. Avval qanaqa edi, bugun qanaqa. Boshida o'sha bir ishni ochib olish uchun ham qancha harakat, xarajat bo'lgan bo'lsa, bugun ochib olish osonroq. To'g'rimi? Ochish avvalgichalik murakkab jarayon emas. Murakkabligi uni yurg'izishdi. To'g'rimi? To'g'ri. Oldin shu darajada ko'p dokumentatsiyalar kerak bo'lardi, hujjatlar. Hozir mana yaqinda ham firma ochdik, yangi ishimiz kengaygandan keyin juda oson, qulay elektron versiyalar bilan bo'lib ketdi. Juda ham tez bo'lyapti. Hozir men aytaman, hech ham qo'rqish kerak emas tadbirkorlikda.
qiyinchilik bilan mana shu darajalarga chiqib, hozirgi bu paytlarda qani yana katta-katta ishlar bo'lsa, ishlashga tayyor turamiz biz. Maslahatim shu yangi boshlayman degan tadbirkorligi, ishchiligi, ishlayman degan fermerligi hech qiyinchilik joyi yo'q, faqat qo'rqmasdan g'ayrat qilib ishlashsa, xudo xolasa samarasini, barakasini ko'rishadi. Bugun biznes uchun shart-sharoitlar o'zgargan. Nafaqat shart-sharoitlar, balki tadbirkorlikka, fermerlikka bo'lgan insonlarning munosabatida ham katta o'zgarishlar bor. Agar bundan 10-15 yil avval oiladagi farzand tadbirkorlik bilan shug'ullanaman desa, unga qanday munosabat bo'lgan? Yodingizdami? Albatta, kattalarning xavfsirashi, ishonchsizlik alomatlari va hokazo. Ammo bugun qay bir oilaning yoshi tadbirkorlik bilan shug'ullanaman desa, albatta unga davlat qo'llab-quvvatlab turganda ota-onalar bundan foydalanmaydilarmi? Albatta quvonadilar-da. So'nggi paytlarda tadbirkorlikka berilayotgan e'tibor juda ham keng quloch yoyib, mana bu oxirgi 2 yilda qabul qilinayotgan qarorlar, mana shu o'zgarishlarimizning hammasi Provard maqsadi yoshlarimizda, umuman xalqimizda tadbirkorlik orqali o'zligini, moddiy farovonligini, o'zlarining iqtisodiy o'sha hayotlarini to'g'irlashligiga imkoniyatlar yaratildi. Hamma eshiklar ochib berilyapti, hamma imkoniyatlar yaratilyapti. Lekin shu bilan birgalikda bir narsa aytib ketishimiz kerakki, mana shu tadbirkorlik haqida gapiradigan bo'lsak, so'nggi paytlarda biz mana ijtimoiy tarmoqlarda ham, boshqalarda ham ko'ramiz. Lekin bunga bir oddiy, yengil-yelpi qarashlar ham uchrab turibdiki, ya'ni baxtli bo'lishni, yo'lmasam boy bo'lishning 7 qadami yoki 6 qadam degan har xil o'sha Telegram yoki Facebook yoki boshqa tarmoqlarimizni ko'ryapmiz. Bularga ko'p yoshlarimiz shu orqali endi mana 7 qadam qo'ysam, mana shuni qilsam boy bo'lib qolar ekanman yoki bo'lmasam tadbirkor bo'lib qolar ekanman deb qandaydir bir noto'g'ri fikrlarga kelishyaptimi? Shuni bir narsani aytib ketish kerakki, bu tadbirkorlikning orqasida mehnat turadi. Bu mehnat yoshlikdan bo'lgan mehnat bo'ladi. Bu mehnatni hamma ham to'g'ri, biz hammamiz doim tadbirkorlik haqida gapirganimizda uni o'sha chiroyli yashashi yoki bo'lmasa o'sha bir qandaydir moddiy farovonlikka erishgan tomonini ko'ramiz, lekin uni tagidagi mashaqqatini har doim ham ko'rolmaymiz. Iceberg deymiz, iceberg o'sha muz ustidagi aysbergimizni 80% agar suv ostida bo'lsa 20% ni ko'rib unga baho beramiz. Lekin uni 80% mehnat. Tadbirkorlikda ham ana shu mehnati bor. Ana shu o'ziga yarasha mashaqqati bor. Ana shu mashaqqatini u ijtimoiy tarmoqlardagi 7 qadam, 6 qadamlar bilan siz bunga erisha olmaysiz. Bunga erishish uchun esa yoshlikdan o'zingiz tayyorlab borish kerak. Buning uchun birinchi navbatda nimalar qilish kerak? Nimalarga e'tibor berish kerak? Avvalambor o'zingizni o'sha fikrlash qobiliyatingizni o'zgartirishingiz kerak. Fikrlash qobiliyatingizda doimo shu tadbirkorga o'xshab qaror qabul qilishni, ya'ni o'zi o'sha liderlikni, yetakchilikni bo'yniga olishni, mas'uliyatni bo'yniga olishni o'rganish kerak bo'ladi. Bu narsani aytishga oson, lekin buni qilish qiyin. Maslahat berish oson, buni bajarish qiyin. Lekin ana shunga erishganlargina o'sha boy aytganimizdek moddiy farovonlikka erishib, yaxshi yashashadi. Yana bir narsa e'tibor berishimiz kerak. Tadbirkorni o'zi haqida gapiradigan bo'lsak, tadbirkorimiz o'zi kim u? Tadbirkor bo'lish uchun nimalar qilish kerak? Ko'pchilik biron bir hunarni o'rganib olish kerak. To'ppa-to'g'ri hunar o'rganish kerak. Hunar orqali qilasiz. Lekin o'sha hunarni sota bilishni ham o'rganish kerak. Bir xillari bor, juda ham shu hunarni yaxshi o'rganishgan, juda ham o'sha maromiga yetkazib, o'sha oliy darajada qilib bera oladi. Lekin o'sha hunarni sotishchi. Chunki tadbirkorlikda asosiy yuragi bu sotuv. Avvalambor sotuv. O'shani sen shuning uchun yoshlarimizga maslahat tariqasida aytmoqchi edimki, tadbirkorlik bilan shug'ullanmoqchi bo'lsangiz, avvalambor ongingizni o'zgartiring. Qolaversa, ana shu biron bir hunar egallang. O'sha hunarni sotishni o'rganing. O'sha hunar qanchalik jamiyatga kerak, qanchalik shu narsa chiqarmoqchi bo'lgan mahsulotingiz yoki bo'lsa ko'rsatmoqchi bo'lgan xizmatingiz qanchalik xalqimizga, jamiyatimizga kerak, qanchalik unga e'tibor bor, talab bor va o'shanga qarab taklif berasiz. Mani otam ham tadbirkor bo'lganlar, otam o'zi. Shu otamdan xo'p ko'rib, xovas qilib, avlodlar bersa, o'g'il qizlar bersa, ularni endi kuch yetgancha o'rgatib. Mana endi yomon emas, Xudoga shukr, tadbirkorlik orqasidan birgalikda hammamiz, oilaviy bizaniki. Shu oila hammamiz bir joydan chiqdik-da endi. Endi bu ayolim ham uyda tadbirkor bo'lgan ekan. Ayolim endi o'sha pullashib, masaqalashib. Ko'pchilikmin ham endi. Boshida qarshi bo'lganmidingiz yoki xavotirmi, qo'rquv bo'lgandir boshida? Azroq bo'lgan. Bu necha yil bo'ldi asli boshlanganiga? Boshlanganiga bir 15 yil bo'ldi. 15. 20 yil bo'pti. 20 yil bo'pti. Aha.
Şunda az gene hatır bugün. Şimdi yaş, hani yaş değil mi? Körgen ona hal bola dedim. Doğru, doğru. Bize kuşun bola yok. Doğru. Şimdi uşa bette, şimdi ayadım. Şimdi adam korktum, ne sal, çoşadım şimdi. Şimdi işi başlap koydu. Ha, upayetteki şerayet başka çeydi de ya. Katta işe başlap koydu dedim, oylap, sal çoşadım açığa. Ya ki, karasam ki, zaten çıkmattı. Şimdi sal yardım kıldık. Uzun mazgın yordam koyamışsa ayağım yordam kıldı. Kullasın köküliğimle maslahatımla buldu biz anı işle bu işle. İmam oyuncu olanın hamasını yiyem, şu maslahatımla. Biz uzumuz kurduk. Uzumuz bana, şu ayağımla bile uzumuz kış kese tam tuturadı ot vereme. Tam tuturadı, bitti. İşlerine ot vereme, loya ok vereme, kendin çıkıp tereme uzumuş. Kuldu, üpettin, cacı yaş idi, kendin ağzından şey harp aldı. Şimdi bunu bize ben remont kılaman değildi, ben hoş durursun, yakışma. Bollar insan yanı inkirsin, bollar yine yanı inkirgenden yine kıydan insan. Şuna gaplan yetemiz edin. Mashhur adiblarimizdan biri O'tkir Hoshimovning ajoyib so'zlari bor. Inson, ayniqsa o'zbeklar bir parcha yeri qolsa ham o'sha yerga rayhon ekadi, gul ekadi. Nima uchun? Nima uchun sholg'om ekmaydi, balki gul ekadi? Bu bizning ajib fe'limizdan, milliy qadriyatlarimizdan dalolat. Elmurodning issiqxonalarida shunaqa ajoyib atirgullarni turlari borki, yana bu yerda yaratilgan sharoitlarning innovatsion tomonlari ibratliki, buni boshqa fermerlar, boshqa tadbirkorlar ham kelib o'rganmoqdalar va to'g'ri qilmoqdalar. Siz uchun birov kelib bir narsa qilib bermaydi. O'zingiz qilishingiz kerak, to'g'rimi? To'g'ri. Men ko'p oshnog'onlarim shu mahalladoshlar nima ish qilay desa, o'ylab turib xafa bo'lmayman-ku, endi tushuntiraman u odamga. To'g'ri, hozir to'g'ri savol berdingiz. Har doim o'zingga bog'liq. Har doim nima ish qilsang ham mehr bilan yurakdan qilsang barakasini beradi. To'g'ri, birov olib kelib, mana qolgan, yo birov olib kelib, mana buni qilgin deb aytmaydi. O'zingiz harakat qilib, ishonch bilan ishlasangiz, ishingizning barakasi bo'ladi. O'shandan keyin shu odamlarga men tushuntirish aytaman. Nima ish qilsang ham yurakdan mehr bilan, sabr bilan qilsang, keyin samarasini beradi. Biz ham har bir ishimizni boshlaymiz, sabr bilan 1-2 yil kutgan, lekin samarasini ko'ramiz. Bu yil boshlab, bu yil foyda kirgan, men hech ko'rmadim uni tadbirkor. U sabr bilan keyin o'z samarasini ko'rsatayotgan tadbirkorlarni ko'rmoqman ko'pincha. Harakat o'zimizda faqat shu harakat barakat deyishgan. Ibrohimjon, bog'chani tamomlading. Endi maktabga borasanmi? Akangga o'xshab yaxshi o'qiysanmi? Muhammadjonga o'xshab qara, besh choraklar hammasi besh bo'lsa bo'ladi. Barakalla, barakalla. Assalomu alaykum, oyijon. Va alaykum assalom. Va alaykum assalom, jiyanlar qalaysizlar? Yaxshi keldinglarmi? O'zing yaxshi kelding, bola? Xo'sh. Ovqatingiz ham olib kelaymi? Yo'q, yemayman. Ha, nima bo'ldi, bola? Nega shashting pas? Tinchlikmi? Charchadim shekilli, oyi. Charchaq o'xshamayapti, bola. Nima bo'ldi? Menga aytaver, ochig'ini, nima gap? Kim bilsin deysiz. Nima harakat qilsak juda qiyin bo'lyapti-da. Klonka sexi ochdik, qiynaldik. Do'kon ochdik, yana qiynaldik. Endi sabzavot yetishtirsak oson emas ekan, oyi. Ha, bolam, oson emas bilaman. Oson ishni o'zi bor ekan hozir. Voy bolam ey. Lekin bu mehnatlaringni hali rohati bo'ladi, bolam. Mana men aytdi deysan. Bu sinov bo'lsa kerakda. Yo, to'g'ri-yu. Endi shu mahsulotlarni yetishtirganimizda, tayyor qilganimizda tushunarli. Demak, mijoz kelmagan, shundaymi? Sen bilan kelishgan u, lekin kelmagan. Shuni aytaman-da, shuncha mehnat, shuncha harakat kerakmidi bizga? Hammasi bekorga. Shuncha mehnat bekorga, shuncha harakat bekor. Ey bolam, sen ko'nglingni cho'ktirmagin. Hayot ham past balanddan iborat-ku, to'g'rimi? Mana masalan sen bir tekis yo'lda mashinada ketaversang, ketaversang uyqu bosadi. G'aflatda biror-bir korxona ro'y berishi mumkin. Lekin shu tekis yo'lda ham bir chuqurga tushib chiqsang, sergak tortasan, uyquing ochiladi. Yana hushyor bo'lib yo'lingni davom etib ketaverasan. Umr yo'llari ham xuddi shunday edi, bola.
pastda balandi bor. Lekin ko'nglingni cho'ktirmagin. Hammasi yaxshi bo'ladi, bola. Noumid bo'lmagin faqat, to'g'rimi? Xo'p.